Hurmatli akalar va chorva ishqibozlari, Sirdaryo viloyati Yangiyer shahridan sotuvda 9 bosh novvoslarimiz. Narx-navolari juda ham yengil novvoslarimizdan kelgan, soni 9 bosh, yemga tashlashga tayyor yirik novvoslarimizdan. Aloqaga chiqaverasizlar. Narx-navolarga keladigan bo'lsak, narx-navolari eng yosh narx-navosi yengili 15,5 million so'm. Eng oxirgi narx-navosi. Pul yengil, 9 boshchidan o'zimiz ajratib beramiz bir dona. Kelasizlar, yoqqanini zo'rini olib ketaman deydigan akalarimizga oxirgi narx-navosi bir dona bor. 23 million so'm, o'sha qora ola novvosimiz 23 million so'm oxirgi narx-navosi. Eng zo'ri. Qolganlari pasayib ketaveradi. 20 million 500 ming so'mdan eng arzoni 15 million 500 ming so'mgacha. Eng balanti bir dona bor, 23 million so'm mana shu novvosimiz. Hurmatli akalar, hammasini bir joyga olaman degan akalarimizga ham buni ham oxirgi narx-navosini aytaveramiz. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Yana qaytarib o'taman, Sirdaryo viloyati Yangiyer shahrida 9 boshli bir joyga olaman degan akalarimizga 19 million 500 ming so'mdan bo'ladigan bo'lsa baraka qilamiz. Oxirgi realniy narx-navosi bo'ladigan narx-navosini aytyapmiz. Kimgadir qiziq bo'lsa 99 490 33 44 aloqaga chiqaverasizlar. 19 million 500 ming so'mdan 9 tasini bir joyga olaman degan akalarimizga baraka qilamiz. Mana bu novvoslarimiz ham ketaveradi. Bo'ylari 1.25 atrofida mana shu novvosimiz. Eng bo'yi kichkinasi ham 1.10 1.15 oralig'ida. Eng bo'yi kichkinasi ham. Aksariyati 1.20 novvoslarimizdan. Aloqaga chiqarasizlar. Sirdaryo viloyati Yangiyer shahar. Bundan tashqari yana g'onajilarimiz bor, ona bola sigirlarimiz bor. Simental, Greenford g'onajilarimizdan ham bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Sirdaryo viloyati Yangiyer shahar. Bundan tashqari yana yirik taroziga beradigan novvosimiz ham bor. Videosini tashlab beramiz. Sirdaryo viloyati Yangiyer shaharida. Aloqaga chiqaverasizlar. 19 million 500 ming so'mdan hammasi bir joyga bo'lsa. Mana bu novvosimiz ham juda ham uzun, yirik novvos. Hammasi dala moli, olib borib yemga boqaman degan akalarimizga juda ham qulay variant. Aloqaga chiqaverasizlar. Yana qanaqadir ma'lumotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, yosh oyliklarni ham aytib ketamiz. Yosh oyliklari shu 2 yashar atrofida. 1,5-2 yashar atrofidagi novvoslarimizdan. Sirdaryo viloyati Yangiyer shahri 19,5 million so'mdan hammasi bir joyga bo'lsa faqat. Haqiqiy dala moli. Boqma mollar.